Sirdaryodagi 40-son manzil koloniyasida jinoyat ishlari bo'yicha Guliston tuman sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida ishtirok etgan muxbirimiz Mahfurat Xudoyberdiyeva xatosidan to'g'ri xulosa chiqarganlar haqida lavha tayyorladi. Unda kelajakda hunarmandchilik qilish istagidagi bir guruh yigitlarga sud tomonidan imkon berilgani va ular Navruz bayramini oilasi davrasida nishonlash uchun koloniya hududini tark etgani haqida gap boraveradi. Qolaversa, Surxondaryo viloyatida ham ana shunday sud majlisi bo'lib o'tdi. Mazkur jazoni o'tash muassasasining mebel sexi mahkumlarga hunar o'rganishi uchun ham imkon bermoqda. 19 yoshida qo'shnisining xonadondan pul o'g'irlagani uchun jazo o'tayotgan mana bu yigit ham koloniyadagi tengdoshlari bilan hunar o'rganishni uddalay oldi va shu orqali o'ziga tayinlangan jazodan to'g'ri xulosa chiqarishga harakat qildi. Jazo o'tish bar muqarrar ekan hammaga. Manzilli koloniya baribir uyimizdek bo'la olmas ekan. 70 nafar yosh mahkumlar o'z jazo muddatini o'tib kelmoqdalar. Bandligini ta'minlash maqsadida duradgorlik va payvandchilik yo'nalishlarida ustoz shogird anasiga ko'ra ularga sertifikatlar taqdim etiladi. Shu sertifikatlar asosida ozodlikka chiqqanlaridan so'ng imtiyozli ravishda kredit olish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Kelgusida jinoyat sodir etmasligi aniq bo'lgan mahkumlarga biz ishonch hosil qilgan holda tuzalish yo'liga o'tdi deb tavsiyanoma bermoqdamiz. Manzil koloniyasida o'tkazilgan sayyor sud majlisida xatosidan xulosa qila olgan shaxslarning bir guruhi ishtirok etdi. Bugungi sayyor sud majlisimizda 12 nafar mahkumning iltimosnomasi ko'rib chiqildi va bir nafar mahbusga nisbatan jazoni muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish, qolgan 11 nafariga nisbatan jinoyat kodeksining 74-moddasi talabidan kelib chiqib, yengilroq jazoga, ya'ni axloq tuzatish jazosiga almashtirildi. Milliy qonunchiligimizga asosan sayyor sud yakunlangach o'z uyiga qaytishi aniq bo'lgan bu shaxslar endilikda berilgan imkonni suiiste'mol qilmasdan to'g'ri yo'lni tanlasa bo'lgani, aks holda ularni og'irlashtiruvchi jazo tushi aniq. Bu kun Mahfurat Xudoyberdiyeva va O'tkir Boymatov, Sirdaryo.